Gaz muammosi qachon tugaydi? Barchaga ma'lum, bir necha haftadan beri gaz bilan bog'liq muammolar aholining keskin noroziliklariga sabab bo'lib kelmoqda. Oxirgi ma'lumotlarga qaraganda, ijtimoiy tarmoqlarda metan zapravkalardagi holatlar yengillashgani haqida xabarlar tarqalgandi. Biz bu holatni aniqlash maqsadida gaz quyish shoxobchalarining biriga keldik va hozir navbatda turganlarning fikri bilan qiziqib ko'ramiz. Assalomu alaykum, metan zapravkalardagi holat qanchalik yaxshilandi sizningcha? Yaxshilangan yo'q, battar og'irlashyapti. Mana bir hafta deganda birinchi marta mana shu metanga kirdim. Juda qiyin bo'lyapti-da. Endi uni o'zbekchilik bu yog'i. Nima deysiz endi shudan? Yengillashmadi. Bir haftadan beri gaz olmayman men. Men o'zim kira qilaman. Bir haftadan beri gaz olmayman. Qanaqa bo'lsa bo'ladi, men bilmayman. O'chirtga masalan ayollarga sal bez o'chirt qilib qo'ysa bo'ladi. Mingtadan 2ta, 3ta yo 10ta kirib qoladi. Mana oila boqishim kerak-ku. Qanaqadir oila boqish kerak, qanaqadir tirvatish kerak odam. Benzin gaz ola olmasam qanaqa? Benzinni ham katta o'chirdi. Kecha ham mana masalan 4 soat turib benzin oldim. Kerak bo'lsa bir 6-7 soat ham qolib ketyapmiz. Endi kerak bo'lgandan keyin qolganmizda mana shunaqa ahvolda. Lekin 24 soatlik rejim har ishga tushmadi. O'sha ertalab 6dan 4gacha ishlayapti. Bir xil kelib abedgacha, birgacha mana shunaqa. Yarim kunimiz mana zapravkada o'tib ketyapti. Benzin qimmat, ko'ryapsizlar. Juda ham yomon, juda ham yomon ishlashyapti, yomon, juda ham. Bu ketishda Rossiyadan olyapmiz gazni olyapti-yu, lekin aytsam gap ko'p. Короче, nol bilasanmi baliga, nol. Aytuvor ularga hammaga. Bo'ladi, qolgan kunga qaraganda yarim soat vaqtliroq kiryapmiz. 3-4 soatda kirardi, endi 2,5 soatda bo'yapti. Endi yaxshilanyapti desak bo'ladi, biz uchun xursandchilik. 3 kun yopib turgandan ko'ra o'chirtdi bo'lsa ham ishlab turgani yaxshi-da. Shu bizaga o'rganib ham qoldi u o'chirtda turaverib. Hozir mana 2 soatdan beri turibman. Endi o'chirtim yaqinlab qoldi. Yana bir yarim soatlarda olib chiqaman, xudo xolasa. 2 soat, 3 soat vaqtimiz ketadi-da kuniga. Kechqurun soat 12 dan keyin, 10 dan keyin ancha buncha odamlardan svet o'chadi, gazlarini kamaytirishadi, normaga tushirib qo'yishadi-da. Keyin 12 dan keyin bersa odamlar kechqurun bo'lsa ham chiqib, zapravkasini qilib, ertalab vaqtli ishga ketaveradi. Hamma narsa bor edi, mana Rossiyadan olyapmiz, u yoqdan bu yoqdan olyapmiz-da, u amalda yo'q-ku. Amalda qilinglar shu narsani. Rahbarlar iltimos qilamiz. Mana mehmon kelgan viloyatdan. Gaz muammosi uyga qaytib ketolmayapti. Asosiy muammolar shu o'chirat, o'chirat, mashta qolib ketyapmiz. Odamlar uyiga bormay, bir sutkalab yotib, gaz zapravkan tegida. Qanchadan qancha odam taksi qiladi, boshqa qiladi. Uyga to'rtta nom boradi. Hozir hech kim bu ishni qilmayapti. Va'dalar qop-qop edi-yu, bir oy oldin, 2 oy oldin 100% anomal sovuqqa tayyormiz degandilar. Shu bir haftani hisoblamasdan aytgan ekanda ular. Xohlagan paytda ochilyapti, xohlagan paytda yopilyapti. Odamlar qiynalyapti, yurolmayapti. Gazni olib keldi Rossiyadan deyishdi. Qani, yo'q, o'tirin bizni, vaqtni ketkizib, o'chirib poylab. Bilmadim, men eshitishimga qaraganda oyna jahonda aytdimi, nima haliga axborotlarda eshitdim, shu 24 soat ishlaydi deb. Lekin hozir mana butun aylanib chiqdim, ikkita joyda bor ekan, bitta navbat katta. Lekin olamayapmiz mana, yo'q yuribmiz, sarson bo'lib yurdim bu yoqqa aylanib. Oldingilar ham, bu yil ham shu ahvol. Boshqa hech narsani ko'rmayapmiz. Mana ochildi, ochildi deyapti. Ochilganini ko'ryapmiz mana, yopu. Uji yopilyapti hozir. Boshqa joylarda ham yo 2 soat, 3 soatda olishib turibdi-da. U vaqtchi bu yoq yeb ichib yashash, bola chaqa bog'chada, maktabda. Hozir antdi 3 soatda olasiz deyapti. Hasanboyni og'aynim telefon qilyapti, gidete 2,5 soatda olaman dedi. Ha yo'q, men benzinni keldim, mana mana shu yerda hozir 1 soat deganimcha turibman. Xudo xolisa, agar bu ham 5ta yopilsa, svet qilsam qildim de. Nima deymiz? Insof bersin hammaga. Insof bermasa boshqasi bekor. Masalan, o'tiraveramiz mana shunaqa. Charchashmasin yuqoridagilar ishlar. Xormanglar. Bizda hozir soat 4 da amilishotkadan yopaman. O'zi 5ta yopilish kerak. Mana shundan yopaman. Ichkaridagi mashinani bergunimcha soat 5 bo'ladi. 5ta yopaman. Keyin avtobuslarga boshlaymiz. 4-chi avtokorxonani avtobuslari boshlanadi. Doka xlepi mashinalari kelyapti, un tashiydigan o'shalarga boshlaymiz keyin. 5dan keyin o'raga. 6dan boshlanadi. Mana hozir yopib qo'ydi, soat 4:30. 5gacha ishlaydi degan, men adashmasam, shunaqa deb eshitdim endi. Men o'zim ko'rganim yo'q, lekin yopib qo'yishdi 4:30.
Nima deymiz? Bergan va'dinglar ustidan chiqinglar har doim. Iltimos sizlardan. Unda kattalar ko'rsin tepadagilar. Mana bu ertalab azonlabdan kelib hammani qiladigan ishi bor, yengil oldi. Hamma pul topish kerak, ishlash kerak. Qiynalgan haqqi qiynavermaydi-ku darji. İltimos shuni bir ko'rib chiqsanglar. Qishning sovuq kunlarida yo'llarda turna qator navbatlar tugashini va mashina egalarining ham dardini kimdir tinglashini, bu holatga esa mas'ullar tez kunda ijobiy yechim berishiga umid qilib qolamiz.